Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi videoda Urganch shahrida yangi qurilgan binomiz ikkinchi qavatida hamma sharoitga ega lyuks kvartiramiz ijaraga chiqibdi. Lokatsiyada Dehqon bozor. Hurmatli mijozlar, narx navosini kelishgan holda qo'yiladi. Oila, faqat oila, ajoyib insonlar qo'yiladi. Rakoynon joylashgan ekan. O'tog'imiz yana turmon qo'yilgan ekan. Yangi ideya. Oyoq telamiz taxta pol, gilamlarimiz yana yaxshisidan. Chap tomonda oshxonamiz, oshxonamizdan hamma sharoitga ega, bu yerda dekorativ narsa o'tilgan ekan. 4 odamga stolimiz, кухня miz katta hajmli. 6 odamlik посуда larimiz bor. Chaynik, lop, kosa deysizmi, hamma набор ga ega. Qozonlari yep yangina, hammasi иранский, турецкий ko'rishlar mumkin. Artel firmani o'zlarimiz mahsuloti, ikki kamera холодильник bo'ladi. Oila oynamizda jalyuzilar qo'yilib o'tilgan. 6 kanallik LG firmani kir mashina, турецкий котёл larimiz joylashgan ekan. Obunachilar, hududimizda gaz, свет, suv, internet tarmoqlaridan muammo emas. Endi спальня si bilan ijara qo'yib bergan, sotib berganlarga talab taklifimiz: chiroyli etib joyini o'tinglar, chiroyli etib sotib beraylik или yaxshi insonlarni ijara qo'yib beraylik. Yine ko'p odamlar joyini sotib oladi, remontini ham zo'r qiladi, lekin uyindagi ko'na jihozdan iloji boricha kvartiradan odam insonni qo'yinglar, yaxshi vajni qo'yinglar. Komplekt bu yerda joylashgan, yana chiroyli pardalarimiz, bu yerda televizorimiz подставка si. Sanuzelimiz ham oliy stollarimiz bor, yana unitazlarimiz ham ega. Endi mehmonxonamizda kamchiliklarni taxlab beradi. Спальня dan bir matras kamsada, shuni qo'yib beradi. Jurnalniy stol, divan, yana Citronik inverter motor, konditsionerimiz novdali, yerimizda ajoyib lyustralar, televizor zonamizni chiroylisidan tanlabdi. Yana berini suvenirlarni qo'ysa, chempion bo'lsa o'zini medallarni, ordenlarni qo'ysa, yana ko'rishni mumkin obunachilar. Dum go'zal. Lokatsiya Dehqon bozor, Firuzka. Telefonlar 99 074 46 41 91 423 06 06 aloqa chiqadi. Sog' bo'linglar, boy bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.